Bonjour. Shu xotin rosa ich qorada. Sen yo'qligingda rosa ham miyamizni achitib tashladi. Kamron begunoh qildi, yana bir nimalar xullas. Aftidan ba'zilarning miyasini rosa zaharlab qo'yib shekilli. Qo'ysang-chi, e'tibor qilma. Kutaverib charchadim. 2 soatdan beri olib kelishing qiyin bo'lib ketdi. Bor, menga olma olib kel. Bu meni joyim. Endi meniki. Yaxshilab eshit. Shu maktabga kelganimdan beri faqat mana shu yerda o'tiraman. Shunday ekan, marhamat qilib bo'shatib qo'y. Men ham kelganimdan beri shu yerda o'tiribman. Tasodifni qaraya. Oxirgi marta aytayapman. Joyni bo'shat. Nima bo'ldi? Joyimni tortib olmoqchi. Narsalarimni yerga tashlab yubordi, kuch ishlatyapti. Bu joy Feridening joyi. Lekin marhamat qilib bo'sh joylardan biriga o'ting, Mademoiselle Valis. Xush kelibsan, Feride. Mademoiselle. Tahlillarini Sayfiddin Bey'ni natijalari bilan solishtirib ko'rish kerak. Men ham shu fikrdaman, ustoz. Nima bo'ldi? Kayfiyating yo'q. Vaholanki bo'lib o'tgan kulfatlardan keyin birinchi erkin kuning bugun. Hayot shunaqa ekan, ustoz. Bugun kechagidan ancha yaxshisan. Ertaga bundan ham yaxshi bo'lasan, kelishdikmi? Nima bo'ldi? Bo'lar bo'lmas gaplar, ustoz. Boshingizni og'ritib nima qildim? Mayli, aytaver. Shu kunlarda rosa vaqtim bemalol bo'lib qolgan. Ayolim qishloqqa ketgan. Doktor afanda, o'g'lim qalay? Juda yaxshi. Kirib ko'rsangiz bo'ladi. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Sizdan ham. Xo'sh, aytmaysanmi? Uy, oila, ishq, muhabbat. Uy, oila bizda ham bor, ishq, muhabbatdan gapir. Ustoz, Yevropada bir do'stingiz bo'lardi, tez-tez yozishib turardingiz. Ha, Zigmund. O'sha. Tushlar haqida qiziq xulosalari bo'lardi. Ha, hozir ham maqolalarini e'lon qilishdan oldin menga jo'natadi. O'rgan sari xulosalariga isbotlarini ko'paytiryapti. Xo'sh, nima deydi? Tushlar ong osti fikrlarimizdan kelib chiqadi, deydi. Qo'rquvlar, tuyg'ular tushlarda namoyon bo'lar ekan. Mazur tuting, g'irt tentak namoz savollar beryapman. Afsusdaman. Tushingda nimalar ro'y berganini aytib bersang, ilmda isbotlangan ba'zi xulosalarni aytishim mumkin. Chelim. Senga nima qildi? Ustoz, talabalarga jarohat mavzuida tajriba uchun odam kerak ekan, yordam berdim. Juda yarashibdi. Ustoz, kasallarim kutib qoldi. Marhamat.
Gulba Shakar. Gulba Shakar. Çakırtırıpsız. Uydakiler saat 7'de seni kutuşu yaptı. Vade bergendik. Birbirimizge soğuça buluşmaz gerekirdi. Bunu kara ki, men kız taraftaman. Gül bilen şerillik ola baraman ustaz. Kim bu roza soğuçilikke barıttı? Lazar ustoz bilan kelish. Birga boringlar. Xo'p. Qizning otasi bo'lganimda uyga qo'ymagan bo'lardim. Nimani yashiryapsan? Hech nimani. Qani gapirchi. Nimani? Agar Selimbek haqida biror narsa bilib turib, menga aytmayotgan bo'lsang, o'zingdan ko'r. Hech nima bilmayman. Uncha so'ra qilmasang meni. Nega senga ishongim kelmayapti unda? Sen menga nega ishonmayapsan? Ketdik. Hozir tanaffus o'tib ketadi. Bo'la qolinglar. O'xshamadi. Qahvani ham isrof qilding-da. O'rganyapman. Kechga mana buni ishlatinglar. Xo'p bo'ladi. Qahva tayyorlay olmadik. Qani? Yo'q, qizim yaxshi. Ko'pirmayapti. Shuncha harakat qildim, birortasi ko'pirmadi. Ko'pirmasa, ko'pirmasin nima qipti? Hammaga qahva uzataman-ku. Oldilariga nimani qo'ysak, o'shani yeb ichib ketaveradilar. Juda to'g'ri aytasiz, oyi. Alohida e'tibor qilishga hojat yo'q. Men bu uydan boshqalarning qizidek mag'rur, boshimni ko'tarib chiqmayman, to'g'rimi? Selimbekning oldiga nima qo'ysam, o'shani yeb ichib ketaveradi. Zero Nejmiya o'xshamagan bir qahva shundaymi? Faqat kuyovning qahvasiga tuz solarmidik? Bo'ladi. Bu nima qilganing, qizim? Suv beringlar. Tabriklayman. Selim bilan gaplashdim. Kechqurun singlingga sovchilikka boramiz. Demak, do'stligingizni oila bilan mustahkamlayapsiz. Juda yaxshi. Endi sizni hech kim ayira olmaydi. Xudo xohlasa, ustoz. U aytmadi, sen ham gapirmayapsan, bilib turibman. Biror noxush hodisa ro'y bergan, menimcha. Afsuski shunday bo'ldi, ustoz. Ikkingiz ham mening eng yaxshi shogirdlarimdan sizlar. Qobiliyatingizni doim qadrlab kelganman. Bunchalik emas. Yo'q, shunday. Do'stligingiz ham shunday bo'lsin. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, bir-biringizni aslo yo'qotmang. Ko'rishguncha, ustoz. Nima gap? Bugun sovchilikka ketyapmiz. Tabriklayman. Rejangiz kor qiladimi? Rejam soatdek aniq-tiniq ishlaydi. Sen aqlli bo'l, aytganlarimni qilgan bo'lmaysan.
یاش بولن اوته یفسیز ما خزل امز سوچلی که کت یفمز دیمان اخر کچان ایشم اکسی یابده منگی ایشان دیسم دمک ایشانش این گرک من چه قاب کتین؟ خانه آدمین؟ لیوینت افنده که یه راه کل من دیده احتیاط بولیب حرکت خلیبده شونگی اون ساعت قاب کتینم؟ لیکن خوش خبرم بار خانه ایشتیلک چیم؟ زبایده بار که؟ خوش لاداشم بوسه باردر من قیردم بلی آنه و زبایده چی؟ مقصد که اوتم نوار خلاص اوشه زبایده لیوینت افنده که خزمت خلیده قرسم پیتجک دزمال خلیب کنیکن کم نیکی دیب سورسم خم؟ Menga aytmadi. Xullas, aldab-suldab uni gapirtirdim. Pidjak Selim beyniki ekan. Axir u bugun sovchilikka boradi-yu. Selimning unga nima aloqasi bor? Tutingan o'g'li ekan. O'g'li? Ha. Mariya qayerda? Uchrashuv xonasida bo'lsa kerak, otasi kelganda. Ha, Lazarom aka. Hormang Mumtoz aka. Salomat bo'l Ferida. Bir omonating bor edi, oldingmi? Qanaqa omonat? Bir hafta 10 kun bo'lib qoldi. Shokoladmi, qandaydir shirinlik. Mayli, ola qolay. Yaxshi, hozir xonamdan olib kelaman. Kim tashlab ketibdi, Kamronmi? Kim bo'lishi mumkin? Shh, bo'ldi qil. Qani ketdik. Qayoqqa? Dadam sizningkiga sovchilikka borisharkan-ku, seni ham olib ketaman deyaptilar. Ha, men borolmayman. Nega? Nejmiy xonim Selimbey uydaligida ko'rinmay turganing ma'qul degandi menga. Selimbey deb quloqimni yevording. Bu nima deganing? Chunki Selimbey yaxshi odam emas. Nima yomonlik qildi? Ya'ni aytmoqchimanki, Mari, otang kutyapti. Men ketdim unda. Mayli, bora qol. Yaxshi. Bola qoling. Ferida bormas ekan ustoz. Ko'zlaringiz charchagan ko'rinadi. O'g'limga aytaman, sizga yoshartiruvchi eliksir tayyorlab bersin. Puli kerak emas. O'g'lingiz bormi? Tutingan o'g'lim. Zo'r-ku. Uni ham biror kun mehmon qilarmiz. Nima gap? Feridaning kaliti menda degandingiz. Shunday. Unda ko'raylik. Meni kalaka qilmoqchimisiz? Yo'limga to'g'anoq bo'lmasin o'sha qiz. Yana nima tilagingiz bor? Menga yordam bering. Men nima foyda ko'raman? Istaganingiz olasiz. Katta qiz bo'lib qopsiz, o'rganmabsiz. Hali ham katta gapiryapsiz. Qo'limdan kelmaydigan ishga va'da bermayman, xavotir olmang. Yaxshi. Unda kelishamiz. Sizga yordam beraman. Lekin evaziga sizga uylanaman. Nima qildi? Yuzingiz o'zgarib qoldi. Kamrondan nimam kam? Bo'ldi, qo'rqmang. O'zingiz istasangiz ham uylanmayman. Nejmiya yerga tegayotgan ekan. To'g'ri yetkazishibdi. Kuyovni surishtirdim. Ismi Selim ekan. Ular bilan bir o'yin o'ynayman. Siz yordam berasiz. Qanaqa o'yin? Meni bu hayajonli onlardan mahrum qilishlarga yo'l qo'ymayman. Buni kiysammi yo bunisinimi? O'zingga yoqqanini kiyaver, men tushunmayman.
oyim ham yordamga kelmadilar. Qanday qilib shu ishga qo'l urdingiz, tushunolmayapman. Qanday qilib shu xatoga yo'l qo'ydingiz? Odam nikohdan oldin shunga jazm qilarmidi? Shunday bo'lib qoldi-da. Feride, ovqatlanmaysanmi? Mishel. Mari senga Selimbek haqida biror narsa demadimmi? Yo'q. Aldamayapsanmi? U Selimni yomon odam degandi. Buni aytganida sen bilan birga edik-ku. Selimbek menga shokolad qoldirdim degandi. Hozir esimga tushib qoldi. Shifoxona deydim. Bugun esa shokoladlarni nechmay olganini bilib qoldim. Lekin menga hech nima demadi. Oldim deb aytmasligi aniq. Kecha o'sha shokoladlarni qaytarib olmoqchi edim, uchun onam janjal ko'tarmoqchi bo'ldi-ki. Sening gaplaringni Aleksey ustozimiz adabiyot darsida shunday talqin qilgan bo'lardi. Shokoladlar bu metafor. Selimbekning oshiqlik ramzidir. Selim Feridening ko'nglini olishga harakat qilayotgan bo'lsa ham, shirinliklar qandaydir yo'llar bilan Nejmiyaning qo'liga tushib qoldi. U maqsadiga erishibdi, lekin bu yerda qandaydir sirli bir gap bor. Ularning unashtiruvi esa undan battar sir va asrorga to'la. Emishki, ular anchadan beri qalliq o'yin qilib yurishganmish. Lekin ishonish qiyin. Qornim ochib ketdi, Feride. Yur, ovqatlanamiz. Sen boraver. Qo'lingga nima qildi? Tirnoqlaring shunaqa yara qildimi? Do'stam, ko'rinishingiz juda yaxshi, yosharib ketibsiz. O'g'lingiz bag'ringizga kelibdi-da, tushunarli, tushunarli. Yaltiragan har narsa ham oltin emas. Qo'shangizchi, ozroq sabr qiling. Xush kelibsizlar. Xush ko'rdik. Ayolim qishloqqa ketgan, shunga qizimni olib kelaverdim. Bisyon xola, xush kelibsan. Ammo urf-odatlarni bilmaydi u. Nejmiyani o'zi qani? Yuqorida. Oldiga chiqaman. Kira qol, o'g'lim. Qo'llarini o'p. Ustoz, urf-odatlarga ko'ra oldin qahva beriladi. Iya, shunaqami? Birinchi marta sovchilik qilishimda. Yana bir bor xush kelibsizlar, ichkariga kiringlar.
Nima ichasizlar? Bizga qahva bo'lsa, nima deysan, Selim? Darroma. Bo'pti, ko'p cho'zma. Bu kishi urf-odatlarni bilmaydi. Nejmiya, bu jinnichi o'yinini basqa, tushundingmi? Hech ham jinnichi emas. Axir men shunday bo'lishni orzu qilibmanmi? Opajon, mehribonim, axir u Feridani zaharlamoqchi bo'ldi-ku. Seni ham zaharlash mumkin. Jur'at qila olmaydi. Akamdan qo'rqadi u. Nejmiya, holinga boq. Axir u shunga arziydimi? Arziydi. Menga qara. Sen Feridaga hech nima demading. Nejmiya, albatta aytganim yo'q. Aytma, iltimos. Bo'lmasa u baxtimga to'g'inoq bo'ladi. Esingdan chiqar. Xotirangdan o'chirib tashla, bo'ptimi? Biror qarhol bo'lsa-chi? Hech nima bo'lmaydi. O'zimga o'zim javob bera olaman. Muhabbat bu sen, Feride. Yur. Yuringlar, qizlar. Yur, yur. Feride uchun Kamrondan javoblar kitobi. Buyoqqa ber. O'sha kun sen mendan sevgi nima deb so'rading. O'shir ovozingni. Buyoqqa ber. Muhabbat bu sen, Feride. Hayron bo'lib qolding. O'qimaganmiding? Ishqiy maktub kelgan ekan, o'qib ko'rmagan ekan. Aytchi, kim o'sha Kamron? Chiroylimi ish qilib? Hamon esimda. Kamron bilan Selim Memduh domlani darsidan qochishgan ekan. Memduh domla shunday oq ko'ngil edilarki, indamasdilar. Biram to'polonchi edilar, ey. Ulardan yomoni yo'q edi. Otam meni endi hech qachon kechirmaydilar. Unda turmushga chiqman, Nejmiya. Bu nima deganing? Sen bir ko'rinaman ketiga aytganing uchun kechirmayapti. Selim haqida ortiq bunday deganingni ko'rmayman. Ikki quloqing bilan eshitib ol. U endi meni juft halolim, qonuniy erim. Muhabbat bu sen, Feride. Bu gaplar yozilganidan xabaring yo'qmidi? Senga buni hech aloqasi yo'q. Xo'sh, afandam. Tashrifimizning asl maqsadiga o'tsak. Mayli, o'tsak o'taveramiz. Biz Nejmiyani qo'lini Selim uchun so'rab keldik. Yo Allohim, shunday deng. Bunday unashtirilmaydi-ku. U hatto Alloh va payg'ambarning nomini ham tilga olmadi. Otam hamma urf-odatlarni bilmaydi. Bu kechda ular menga to'y ham qilib berishmasa kerak. Beva xotinga o'xshab chiqib ketaveraman shekilli. Qo'ysang-chi.
bo'lgan ish bo'ldi degandek gaplashishyapti, eshitmayapsanmi? Qizimni sizlarga berishga roziman. Unda qachon non sindiramiz? Dam olish kunlari bo'lsa yaxshi bo'lardi. Demak, shu juma kuni, shunday desak ham bo'ladi. Bolalarni chaqiray, oq fotiha berishimiz kerak. Shart emas. Biz rozimiz. Kelin, yana u tarafga o'taylik. Qizim, oq sutimga roziman. Baxtli bo'linglar. Nikoh shartnomasini mana bu qog'ozga yozing. Nizomiddin qizi Feride va men Selim. Feride Nizomiddin qizi. Nima bu? Avval hech bunday narsani ko'rmaganman. O'zim o'ylab topdim. Zahar qo'shilmaganmi? Koshki. Yeb ko'ring. Shirin ekan. Nomi nima? Gulbashakar.
Lekin Gulbash aka o'zingiz-ku oyi. Selim Sattorzoda, Feridani xotinligiga qabul qilasizmi? Qabul qilaman. Qabul qilasizmi? Qabul qilaman. Qabul qilasizmi? Qabul qilaman. Nikoh imzolandi. Yoqdimi? Menga yoqdi deb ayting. Men Gulbash akani juda sevaman deng. Sevmasligingizni bilardim o'zi. Shirin-ya. Men. O'zing qo'ysan. Men unday demadim-ku. Aytding. Hoy, Feride. Ola agar unday deyishni xohlamagandim. Bitta gul berdim xolos. Ha, yegin deb berding. Burnimni tagigacha tiqding. Shuni yeb qo'yday marashimni xohlading. Voy, o'lay agar unday qilganim yo'q, Feride. Istasang qasam ichishim mumkin. Nega? Shunga. Nima shunga? Feride, senda ham shunaqa bo'ladimi? Doim seni ko'rganimda mana bu yerimda ko'k sulton qamashtirgandek bo'ladi. Mazasi yaxshi, ammo nordan og'ritadi. Nega? Edip akaning aytishiga qaraganda, seni sevarkanman. Nima? Sevarkansan? Voy! Oyi! Oyi! Men bilan yur. Gulbash akar nomini qayerdan eshitding? Tushundi. Bir safar hazillashmay javob ber, Feride. Tushundi. Unday bo'lsa, tushingda nimani ko'rding? Bu nima deganingiz? Tushimda nimani ko'rganimni nega sizga aytishim kerak? Chunki ko'rmading. Chunki yolg'on gapiryapsan. Chunki meni tushimni o'g'irlading. Siz Gulbash akasiz-ku, oyi? Tavba qildim. Tavba qildim. Tushingizda Gulbash akani ko'rdingizmi? Men Nariman xonimni ko'rasiz deb o'ylagandim. Sen ishing bo'lmasin. Savolimga javob bersang bo'lgani. Bu nomni qayerdan eshitding? Qayerdan bilay, esimda yo'q. Bir joyda quloqimga chalingandir. Yo'q, rahmat, kerak emas. Feride, menga ham ber.
Doğrulik kıladı oğayına. Kızım kıl olmaysan. Tebrikleyman. Siz niyem tebrikleyman? Koşa karış nasip kılsın. Birgelikte. İnşallah. Men xolamdan xabar olayim.